Biz bugun yangi kelgan Heroes playerlardan birini tushirishga harakat qilamiz do'stlar. Bizda mana juda ham ko'p olmoslar va mana bu yerda agent bor 3 ta. Ko'ramiz bulardan qaysi birini tushira olarman. Xudo xolasa do'stlar bulardan birortasini tushiraman. Qani tayyor bo'lsangiz biz videolikni boshladik. Birinchi bo'lib mana ko'rib olishimiz mumkin 6-7% umidda yozib qo'ygan. 15 da aniq bitta tushadi degan. Men hozir bitta 3 tayu 6 tacha ochish 9 ta bo'ladi. 9 tacha ochish mumkin. Va keyingi videolarda albatta bularni ham ochaman va bu sezonda bitta bo'lsa ham olishga harakat qilaman. Xullas videoni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Boshladik. Kim tushar ekan? Ya, ispaniyalik. Oish kim ekan? Ispaniyalik yo'q edi u yerda, aniq bormadi. Bu yana himoyachi. Pedri ekan. Pedri bo'lsa olib qo'yaman. Kerak edi menga Pedri o'zi. Bu Pedri menimcha. Xo'sh, kim ekan? Yo'q. Zumbi Mendy ekan. Afsuski tushmadi birinchi imkoniyatda. Zumbi Mendy. Xo'sh, ikkinchi imkoniyatda bo'lsangiz meni 608 ga ko'tarilibdi. Bu yerdan esa 14 tadan keyin tushadi. Xo'sh, ikkinchi agentni ham ochamiz. Bu yerda bugun hamma aniqini olamiz. Ko'raylik. Kim yoki Son. Hozir ko'ramiz. Va Son kim? Tackling 86, strength 84 va kim 80 ratingli. Ha mayli. Bu yerda mana bu yerda turibdi va oxirgi o'zimizdagi agent va olmoslar qoladi faqat. Bismillahirrohmanirrohim. Bosamiz. Xo'sh, kim? Va Naves bor edi. Ya. Naves boshqa yoqli edi. Alishib ketibman asli zo'r bu Pad Wilsmi o'shanaqa. 87 da o'sha aniq. Ismi kelmayapti, lekin bitta sariq bo'ladi ularda faqat. Hujumchi o'sha mana. Paulidis ekan, Paulidis. Negadir omadimiz kelmayapti. Men do'stlar mana 82, 80 va yana 80. Hech bo'lsa normallar o'yinchi ham bermayapti shu. 608 ligacha qolmoqda ham. 12 dan keyin tushar ekan va 4-agent ochamiz. Yo'q, yana. O'sh oyoqlari kaltaroq Pedri ekan, yoki bu Lamine Yamal yoki Pedrimi? Men Lamine Yamalga o'xshatyapman, chunki o'ng qanotdan kelib Balkan turi 80 Lamine Yamal. Men o'zi kerak edi Lamine Yamal ham. Basing 85 va bu Lamine Yamal. Bu ham Lamine Yamal emas ekan, Ruiz. İspaniyaliklar ko'p tushyapti. Hozir bulardan ko'rib olamiz. İspaniyalik bormi ekan? Yo'q ekan Ispaniya. Portugaliya, Argentina, Belgiya, Kolumbiya, meni bilmadim. Xorvatiya va Angliya. Navishni yurtini bilmadim. Navishim juda ham kerak menga. Do'stlar, mana bu yerda oldik, lekin umuman yaxshi futbolchilar bermayapti. 609 ga ko'tarildi. Hozir yana bitta bosamiz. Kim ekan? Xo'sh, kim? Fransiya. Barkolya. Sochidan tandim, Barkolya bu. 29-raqamda Barkolya. Normal era tushmayapti. Mana Barkolya. Yaxshi o'lchal tushmayapti. 7 ga ko'tarildi, lekin do'stlar, hozir bu yerga bossak yana 10 tadan keyin tushar ekan. Bizda 19 imkoniyati yo'q yana. Shunda bitta tushirib olsak zo'r bo'lardi. Bu ham Lamine Yamal yoki Pedri emas aniq.
himoyachi Kubarsi. O'zidan tandim, Sren 85 va Kubarsi 81 ga ko'tarilgan, bu ham yaxshi o'ynaydi. Hali 7% va bizda 2 tagina agent ochish imkoniyatimiz qolgan. Birorta ber dilasa iltimos. Va tushdi. Yes do'stlar, Portugaliya, Ronaldo do'stlar, Ronaldoni tushirdim do'stlar. Do'stlar, iltimos like obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Men bo'ldi, boshqa agent ochmayman. Bo'ldi, to'xtataman. Menga Ronaldo kerak edi do'stlar. Tushirdik Ronaldoni super zarbalari bilan mana. Men o'tgan sezonda Ronaldoni tushira olmagandim, lekin bu sezonda tushirdim do'stlar. Ronaldo deyapti mana. Do'stlar, Ronaldoni tushirdim. Birinchi O'zbekistonlik bo'lib Ronaldoni tushirdim do'stlar. Mana screenshot qilib olamiz. Ana bo'ldi. Do'stlar, quvonchim juda ham ko'p. Ronaldoni tushirdik do'stlar. Do'stlar, tabriklanglar Ronaldo va mana buni o'rniga qo'yamiz va endi bu yerdan legendarniy Messini ham qo'yib olamiz do'stlar. Endi meni tarkibimda Ronaldo bor. Do'stlar, juda ham xursandman. Buni endi albatta kuchaytirib qo'ymasa bo'lmaydi. 340 ta hozir juda ko'p yetmaydi-yu, lekin mana baribir kuchaytirib qo'yamiz. Bu Ronaldo axir bu. Xo'sh, ko'ramiz. Pas bo'lsa tepadan chiqmay qoladi-da. Ya, bundan bilar ekanmiz. Vah, bundan pastda lekin. Voyda, stamina-yu. Mana birdan qo'shilsa istimol qilmaydi. Ikkidan qo'shildi. Juda ham omadli, menga yoqdi do'stlar. Kontrol va albatta men STRni kuchaytiraman. Pas umuman kerak emas mana. Va hozir Ronaldo 89 darajasiga yetdi. 204 talik yetmaydimi? O'shaning uchun komandani berib qo'yamiz. Akadan beramiz. Yaxshi do'stlar. Men bundan maksimum do'stlar 600 chiqarishga harakat qilaman bor kuchim bilan. Biz do'stlar, bo'ldi do'stlar, men shu video bo'ldi. Yetadi menga Ronaldo, Messi. Bitta tarkibda o'ynataman. Ikkalasini juda ham xursandman. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Men bor kuchim bilan harakat qildim va uni tushirdim do'stlar. Bo'ldi. Men boshqa ochmayman deyish mumkin, lekin men ochaman. Mana va 87 yo'q kuchaytirilgan kulmayapti. Prosta men kuchaytirdim, lekin 89 emas. Va men bu yerda Naveshni olishim kerak, chunki men Real Madridning juda ham muxlisiman, juda ham yaxshi ko'raman va bu yerda menga Kevin De Bruyne kerak. Adashib ketdim. Va do'stlar, hozir sizlarga bir gapim bor. Mana bu videoda juda ham ko'p ispaniyaliklarni tushirdik. Sizga ham bo'lsangiz, mana shu do'stlar, men nima deysizlar, men shu yig'ib qo'ysam bo'laveradimi? Xo'sh, ispaniyaliklarni. O'zim 3 ta tushdi do'stlar, ispaniyaliklar. Mana hozir Barkolyani mana bu yerga tushiramiz, Barkolyani. Do'stlar, Ispaniya bilan Fransiya terma jamoasini yig'aymi? Kommentariyaga o'zlarining fikrlarini yozib qo'yinglar. Agar sizlarga qaysi shu Heroes playerlar tushgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar uni ham. Xo'sh, men yig'averaymi. O'tgan videoda aytgandim. 250 ta like bersalaring qilib beraman deb. Aka, shu videoga ham 300 ta like bersalaring albatta keyingi videoda olaman do'stlar. Video shulardan iborat edi. Xayr, sog' salomat bo'ling. Va video yoqqanmi yo'qmi albatta kommentariyaga yozib ketinglar. Xayr.